1 2 3 assalomu alaykum hammaga. Bugun Doxil Sil bilan sun'iy intellekt to'g'risida gaplashamiz. Ya'ni ulardan bittasi bo'lgan Midjourney haqida gaplashamiz. Midjourney o'zi nima bilan shug'ullanadi? Midjourney bu hammalar ko'rgan bo'lishi kerak. Art rasmlar bo'ladimi yoki qanaqadir kollajlashmi bo'ladimi? O'shalarni generatsiya qilish bilan shug'ullanadi. Ya'ni siz unga qanaqadir zapros berasiz. Misol uchun mana men rasmimda fondi zdanya bo'lsin, keyin rasm bo'lsin, unda qanaqadir qanaqa hayvon bo'lsin deb aytasiz. U sizga sun'iy intellekt o'zi qanaqadir ko'rinishdagi rasmni yaratib beradi. Endi bu saytga qanaqa kirish mumkin, qanaqa foydalanish mumkin degan savol. Midjourney kiramiz. Midjourney bo'lsangiz, birinchi chiqqan saytga kiramiz. Bitta bizda registratsiya kerak bo'ladi. Men hozir o'zim profilni ochib ketaman. Bitta yangi profil ochamiz. Hop, ushbu sayt ochiladi va joins buttonini bosasizlar. Endi bizdan registratsiya so'raladi. Registratsiya qilishimiz kerak bo'ladi. Pochtamizni olamiz, oddiy pochta. Pochtamizni kiritamiz, email pozitiv misol uchun koordinat yozamiz. Parol o'ylab topishimiz kerak bo'ladi. Data rojdeniyani menimcha любойni kiritsa ham bo'ladi. 1988 qilamiz va galchikani bosib, продолжить bosamiz. Pochta uchun registratsiya qilingan ekan, hozir boshqa pochtani kiritamiz. Yangi pochtani kiritganimizdan keyin davom etamiz. Bo'ldi, mana ko'rishingiz mumkin, biz strengthsani sazat qilib oldik. İkisi basıp ottan çıkıp getirmiş. Endi Midjourney'ni qanaqa ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Midjourney ishlatish uchun bizga bot kerak bo'ladi, ya'ni Midjourney'ni o'zini boti bor. Bizdan patvirdit qilib olish so'rashadi, ya'ni Discord'ga kirganimizda patvirdit qilib olamiz. Boshqa yerdan yana bizda ushbu Discord ochiladi. Discord degan saytga kirib ketadi, hech qanaqa xavotir olmaymiz. O'sha bot ishlash kerak bo'lgan platforma, ya'ni Discord. Biz Discordga kirib olganimizdan keyin boyagi Midjourney saytimizga qaytamiz. Discord profilimizga kirib oldik, patvirdit qildik. Profilni endi Midjourneyga qaytib, xuddi boyagi profillarni teramiz. Mana. Приглашение so'raydi. Undan keyin captchani terib olamiz. Bo'ldi, bizda Discordimiz, ya'ni Midjourneyimiz ochildi. Botga zaproslarni qanaqa yuborish mumkin? Chapda ko'rishingiz mumkin. New bias 115 145 175 bor. Istalganiga kirasizlar. Xo'p, misol uchun biz ofisda turgan bitta erkakka yasamoqchimiz deylik. Dropni bosamiz. Dropdan bizda image chiqadi. Image bosganimizdan keyin bizga misol uchun men standing in office yozamiz. Ingliz tilida degan xatolar bo'lishi mumkin, menda sizlar to'g'ri qilib yozasizlar. Endi bu platforma, ya'ni bot o'zi xohlagancha chiqarib beradi. Casual kiyimda keyin yozamiz. Kompyuter bo'lishi kerak rasmda va ultra detalizatsiya, ya'ni kattasi yaxshi bo'ladi deymiz. Qanaqadir xatolar bo'lsa ham yozib o'tganingizda muammo yo'q. Buni misol uchun tarjima qilsangiz, uzr bi ingliz tili tarjimoniga o'zingiz kerak zapros yozasiz. Misol uchun erkak kishi oyna yonida kofe ichib turibdi yozamiz. O'sha so'zni olib, keyin Discordga tashlaysiz ham yoqqa. Bizga zapros yuborganimizdan keyin bizga oylik plan tanlagan deydi. Planlari qanaqa? 8 dollarga bor, 24 dollarga, 48 dollarga. Ya'ni oyiga 200 ta generatsiya qilishingiz mumkin 8 dollarga, 24 dollarga skoros tezroq bo'ladi. 48 dollarga skoros 24 dan ham tezroq bo'ladi. Menda hozir o'zim sotib olgan profilim bor.
o'shanga kiramiz va o'sha yerda davom ettiramiz qolganlarini. Mana men o'zim profilim kirib oldim. Bu yerda lichin sabshenini bosamiz va Midjourney botga o'tamiz. Bundan oldingi yaratgan rasmlarimizni ko'rishingiz mumkin. Men unga zaporoz berganman. Beautiful woman in men desktop yonida art design casual style kiyingan deb zaporoz berganman. U menga 4 rasm chiqarib beradi. Men uni 4tasining ichidan o'zimga yoqqanini tanlayman. Masalan, shu menga 4-inchisi yoqdi deyman. Agar 4-inchisi yoqqan bo'lsa va darabotga qilish kerak emas bo'lsa, U-turni bosish kerak bo'ladi. Agar 4-inchi variant sizlarga yoqqan bo'lsa va qanaqadir darabotga qilish kerak bo'lsa, U-turni bosasizlar va 4-inchi variantga yana sizlarga 4ta variant chiqib beradi. Undan keyin orasidan yoqqanini tanlaysizlar. Masalan, 4-inchisi yoqdi, yana U-turni bosasizlar va oxirida uje gotov rezultat sizlarga yoqish boshlagandan keyin U-turni bosasizlar va sizlarga casting variantlari buni qilib beradi. Web bosib, boyiga rasmni o'zingizga sketch qilsangiz bo'ladi. Hozir o'zimiz profilga kirib olamiz yana bir marta. Pul to'langan profilga. Endi yana qanaqa imkoniyatlari bor bu platformani, ya'ni botni. Siz qanaqadir sayt yaratmoqchisiz, misol uchun sayt velosiped sotish bilan shug'ullanadi. Buni yozib olamiz. Velosiped sotish uchun veb-sayt yozib olamiz. Keyin shuni uzunroq yozamiz. Chiroyli zamonaviy veb-sayt yozib olamiz. Kopiya qilamiz buni. Boyiga Discordimizga qaytib, ko'rganingizdek zaporoz qanaqa beramiz biz? Dropni bosamiz, imageni bosamiz va boyigani tashlaymiz. Zaporozimizni tashlaymiz va UX UI deb yozib olamiz. Vergul qo'yib yana web dizayn yozib olamiz. Birinchi bo'lib asosiy zaporoz berib olish kerak, ya'ni nima xohlayotganingizni va uni to'ldiradiganingizni yozish kerak. Misol uchun web dizayn rangli bo'lsin deymiz. Yana nima deb yozish mumkin? Bo'ldi, shuni o'zini yuboramiz. Qarab ko'ramiz bizga qanaqa variantlarni beradi va uni biz qanaqa ishlatishimiz mumkin, yo'g'ini hozirgina gaplashamiz. Mana bitta ko'rib tursangiz bo'ladi. Necha foyga tayyor bo'ldi. Va qanaqa zaporoz berganingizni sanasi ko'rsatib turadi. Mana ustiga bosib ochib olamiz. Ko'rishingiz mumkin. Bizga veb-sayt dizaynini premierni chizib berdi. Главный ekran bor, ikkinchi ekran bor, bo'lmasam mana yuki mamlisda birinchi ekran bor. Keyingilarda ham xuddi shunaqa. O'zingizga yoqqanini tanlab olasizlar. Bu nimada yordam beradi bizga? Internetdan qidirib o'tirmaymiz. Qaraqdir ideyali, ya'ni unikal ideya qidirish uchun internetga kirib o'tirish shart emas. Midjourney'ga kiramiz. Mana bizda taxminan uje hamma narsaning joyi bor. Mana mana bitta velosiped rasmini qo'yganmiz. Ikonkalar chap tarafda qanaqadir xarakteristikalarni qo'yganmiz. Shuni endi darabotga qilamiz. Misol uchun menga 4-inchi variant yoqdi. 4-inchi variantga yana menga 4ta variant bergin deymiz. Bo'ldi, bularning ichidan menga birinchisi yoqdi deb hisoblaymiz va u birni bosamiz, ya'ni bizaga uje casting variantini beradi endi. Mana bizaga 4-inchi variantni uje castingimizni berdi. Web bosib casting variantini ochib olamiz. Bizda mana endi ko'rishingiz mumkin. Tayyor web dizayn. Shundan o'zingizga yoqqan ideyasini olasizlar. Va veb-sayt dizayni chizishingiz mumkin. Endi bu logotip bilan shug'ullanadiganlarga juda foyda. Masalan, uch image deb yozadi. Logo for selling bikes for company selling bikes, ya'ni velosiped sotadigan firma uchun logotipni yaratib bergin deb zaporoz yuboramiz. Qani ko'ramiz, qanaqa variantlar beradi bizga. Mana bizga 4 xil variant berdi. Bularni ko'rinishi sizlarga yoqmayotgan bo'lsa, zaporozni endi boshqacharoq qilib beramiz. Misol uchun, biz ushbu zaporoz yozib olamiz. Qani endi qanaqa variantlar bizga beradi? Bizga variantlar berguncha biz ham saytni ko'rib turamiz. Boya casting variantini sketch qilgan joyimizdan ozgina mishkani pastga aylantiradigan bo'lsak, xuddi sizga o'xshagan zaporoz bergan odamlarning ishlari ko'rinadi. O'tdan ham o'zingizga yoqqanini olishingiz mumkin. Misol uchun, menga sizlarga yoqdi.
birinchidan qanaqa zapros yozganini ko'rib olsangiz bo'ladi. Ikkinchidan o'sha ishni sizning o'zingizga kopiya qilib, buni ustida ishlab yoki xuddi shunga o'xshagan variantlarni dizaynini chizishingiz mumkin. Bu kak sizga referens hisobida o'tadi. Mana boyga logotipimizga qaytamiz. Yana bizga 4 xil variant berdi. Masalan, uchun sizga logotip qilishingizga 4-tinchisi yoqdi deb hisoblaylik. 4-tinchisi yoqqan bo'lsa, o'zingizga kerak joyini olasiz. Birga bir qaytarish shartmi? Masalan, velosipedni olasiz. Tepadagi so'z qo'yilgan joyini i pasini olasiz mana. Qo'ygan kerak masalan, olib tashlaysiz. Bu sayt sizga faqat idealni generatsiya qilish va yangi g'oyani izlash uchun juda katta yordam beradi. O'ylaymanki, dars foydali bo'ldi. Yana qanaqadir savollar bo'lsa, izohlarda qoldirishingiz mumkin. Qanaqadir yordam kerak bo'lsa, albatta meni ham izohlarda qoldiring yoki bo'lmasam Telegram orqali yozishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.